Dostlar bana maşın bazarda maşın köprü gider ama yeşil aldı geçe. Ben bu köçe geçe maşın bu pitki bana kaptı yolar. Nexia 2 neçi 14 miydi? 2014 yılı galet katarlarımız Nexia 1 98 yıl. Erkek 97 yıl Nexia 1 $3,500. Abunatçılar devam ediyor yaptınız bana. Mokri Asfalt Gülistan'dan 2016 yıl. Nexia 2 ortaklar bana. 2010 dostlar bana Nexia 2 Gülistan'dan 2014 yıl. Yine Nexia 2'lerde olay yapıyoruz bana. Nexia 2 sonra gelen takipçiler, abunatçılarımız bağladı. Dostlar bana, aziz abunatçılar devam ediyoruz. Nexia 2 2012 yani. Bunlarda fakat Nexia'lar olay yapıyoruz. 2'lerden, 1'lerden 2010 yıl yani bana Nexia'mız. Dostlar bana, maaşın bazarda, maaşın köprü gider ama yeşilte aldı geçe. Ben bu köçe geçe, maaşın bu pitki bana. Kaptı yolar tuttu. Joy yok. Maaşınlar bitkiyorum, tüllü. Sırmay keçip Gülistan bazarı gibi. Dev o kadardan daha netemiz. Patrisya sebebi megenler bu arasılar. Otağlar bitip de bası varıylar. Like'larından patrisya kek köşelerin. Yengi yengi videolardan bası uğramız otağlar. Yani de akar Nexia'sı var ekeniz olağımız. Bir çekesten kuru uğramız dedim ruhsat verginlerden. Dostlar devam et yapıyoruz bana. Dev o kadar ekledik Chevrolet değil mi? Nexia 2 neçi 14 miydi? 2014 yıl. Kraska bo'lganmi mı bo'lmagan mı bu? Qayerlarda bor? Polni kraska. Ha, polni asis qilingan kraska. Balonlar yangi ekan to'xtalasi ham. Oq rangni malojni qaymoq rangga bo'yagan ekan. Men aytdim yaxshi tepalmoqda usta. Ustaga tushibsizlarda mayli. Shogirdiga tushganmi? Sons gibrid ha, gazlari bor. Bu motor qilinganmi yo qilinmaganmi? Moy yemaydimi? Yo'q. Qilinmagan, moy yemaydi deb turibdi. Xarajati yo'q ha motorda? Yo'q. Qadovoylarchi? Qadovoylar yangi, polni. Qadovoylar ham qilingan. Balonlarni yangi dedik. Polni oq kraskani maloshniga qaymoq rangga sepgan kraska. Xo'p, bu простой salon ha mana o'zi. Shunday ko'tariladiganlari. Qancha yurgan bu? 550 ming yurgan, 5.5 ko'rayapti. Sidinalarga chiqodlar qo'yib qo'ydi, rezinka poli. Yelonim poliklari ham qo'yib qo'ydi bollar mana. Ha mana ichi o'zi oq bo'lib turibdi mana. Mana bilsang mana u maloshni mana oq o'zini zavodga qo'y. Xo'p, salonlari mana shunday. Bunga qancha narx aytyapsiz bollar? 5300. $5,300 kami bormi bo'lishimi? Mana orqasi gaz nechtami? 100 ta. 100 ta. Ochib ketmasin aka, daq qo'y. Manday ochilarmi bu? Ha, zo'r qilibsizlar lekin g'ichillaqni qo'yib. Ha, 100 talik temir metan, gaz zapaskalari ham bor ana. Shu qo'yib turing, orqasini ham ko'rsatiring. Voy, orqalari yaxshi zanglab ketmabdi-ku. Mana zapaskalari bor. Ha, yashang. Telefon nomer necha yozamiz? İşlab turganini bering 95lik kodi bilan 807 807 92 92 20 20 qayerdagi mashina? Sirdaryo. Sirdaryo shahri. O'zlarining mashinalari tirikchilik emas, dehqonchilik. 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 A, variantlik arendalari? Ha, naqdga bo'lsa kelishasiz. Telefon nomerlari yozamiz o'rtoqlar. Mashinada hozir xarajati yo'q, ha? Yo'q, yo'q. Qizlaring aloqaga chiqib, mana shu akalardan so'rab, Sirdaryoning mashinasi mana. 4 ta balonni ham yangi taqib qo'ygan. Xo'p do'stlar, mana davom etyapmiz. Ichkarida Chevrolet qatorlarimiz Nexia 1 98-yil. Aka kraskasi o'ziniki, mana kuygan joyi mashrafi qilinganmi? Quyoshda kuygan. Udar yemagan mashina umuman. Yo'q, qalbaga yo'q. Ha, mana nima deydi buni? Motorlari Sons Trambler. Super ekan da konditsioner. Ona gidravlik rol. Gazlari bor. 98-yil. Nechmi so'rayapsiz? 5600. 5600. Mana qo'yamizmi? Tushib ketmasin. Ha, 5600. Ha, mana tarafdan o'qib afsus qilgan ekansan, yopilib. Balon holatlari ham paka o'rtacha mana. Agar yangi qo'yaman desang, qorporga yangi bo'lsa bo'lsa bo'ladi. O'zi ham yara beradi. 5600 deb turibdi aka. 98-yil Nexia 1 di. Chiqurlari bor, mana yangi qo'yilgan. Mana rezinka poliklari bor. 450 ming yurganmi aka? 450 ming probeg ekan u, ha? Balonlar o'rtacha deb. Mana orqalari gaz 100 talik, ha? Gaz 100 talik. Ha, orqalari ham yaxshi, akkuratni turibdi. Yaxshi saqlangan. Ha, mana temir metani bor. Ishi yo'q. Endi buni ochib yursangiz, zanglagan joylar. Mana shuni sinib ochib tursak. Damkarat kulishlari bor. Mana shu, ana eng asosiy holati mana. Zapaskalari bor, ja zanglab chirib ketmagan. Ha, 5600 kami bor, ha? Variant ekiplari chi aka? Yo, naqdga. Naqdga bo'lsa, qayerdagi mashina? Begavot. Begavotdan. Telefoningiz? 97lik. 97lik kodi bilan?
545 1586 1586 naqdga bo'lsa telefon qilasizlar ekan 5600 dollar 98-yil. Ha, tirikchilik emas, dehqonchilik o'zlarining mashinasi. Mana shu Nexia 1 avtomobil. Xo'p, do'stlar, 97-yil Nexia 1 3,5 ming dollar. Mana yerda chaqa-chuqa kraska tekis qo'yibdi, tosh-tosh tekkaniga. Sons ekani. Hozir ko'rsatamiz. Mana Sons Tramble. Aka buni suyagi butun deb turibdi, kraska yemagan, faqat motorlar qilingan. Mana bu shuntlar o'zini ekan. Tabiqlarini ko'rsatamiz. Moy yemaydi deb turibdi aka. Srochniga mana 3,5 ming o'tib beriladi. Aka Hadoy motorlarida hamma joyida ishi yo'q, xarajati yo'q. Mazatlar ham qo'ying, balonlar ham yaxshi mana. Salonlarni ko'rsatamiz. Oynalari radnoy turibdi mana o'zini ekan. Xo'p. Oynalar elektronik ko'tariladigan emas, rushnoy. Bizningcha poliklari bor, anta LED lampochkalar. 233 ming yurgan. Yaxshi, Nexia 1. Kolonkalar bor, Pioneer kolonkalargacha. Mana. 3,5 ming dollar. Birinchi chiqqan Nexialardan. Ha, mana 100 talikmi metan aka? 100 talik temir metan. Benzin gaz mana kuluç kuluçlar zanglab chirib ketmagan ha zapaskalar bor damkalat kuluç kuluçlar ham nechasi bor xo'p telefon nomeringiz necha aka endi aytib ketay 95 lik kodi bilan 96 01 63 qayerdagi mashina aka shu mahalla mana Guliston ha oq oltin aka youtube kanalingiz ismi hozir uz avto bozor aka bitta man kirish kechasi tushib qoldi Podpisatsiya bo'lgansizlarmi? Mana bizda obunachilar o'tog'lar. Assalomu alaykum. Mana tanishlar bo'lsa bemalol so'zlashim mumkin. Chunki Moskvadan ham, Rossiyadan bolalar ko'ryapti-da. Tanish bilish qarindoshlar bo'lsa salom aytirishingiz mumkin. Chunki bemalol qo'yib ketamiz. Mana 3,5 ming dollarlik Nexia 1 va buni aka variantlari ham bormi? Faqat naqdga sotasizmi? Naqd. Naqdan pul zarildan. Srochniga sotiladigan Nexia 1lardan. Aziz obunachilar davom etyapmiz. Mana Mokri asfalt Gulistondan 2016-yil 7200 bo'lsa berib yuboraman deb turibdi. Balonlari o'rtacha mana. Qiziqsalaring nomerlarni yozamiz. Mokri asfaltlaridan bitta shopper deyishigida kraska bor ekan, qolgan joylari radnoy. Xo'p, 1.6 dons, 5 konsener chiqqani, rullar gidravlik gazlari bor. Mana bu xorotlarni ko'rsatib chaqiraman. Bu yerda hamma joyi radnoy turibdi mana. Qancha deb turgan? 7200 ga deyapti. Aka moy yemaydimi? Yo'q. Ochilmagan motorlar yiqilganmi? Motorlari moy yemaydi, ochilmagan deb turibdi. Ha, laboyiga tosh tekkan ekan faqat. Agar shuni ayib demasa, laboyiga tosh tekkan. 100 talik metanmi? Ha, mana mashin chiqib ketsin. Mana shu shopper deyishida bor. Kraska qolgan joyda. Top toza mana. Ana endi bemalol olamiz salonlarni mashinni. Xo'p. Oynalari shuni ko'tariladigandan chiqullari bor taqilgan signallarga. Dinonim pul yozing ko'polik, avto tizimlar o'ziniki. Aka qancha yurgan bu? Probegi. 160 ming? Ha. Qancha deyapti? 7200 deyapti. Berib yuboramiz deyapti. Mana. Al kolonkalari o'ziniki. Bu ochildimi aka mana? Bosish kerak endi. Xullas telefon nomerlarini olamiz. 100 talik metanlari bor. Balon holatlari. Ochildimi? Ha mana. Ha mana temir metan. 100 talik. Ha orqalari mana to'ptaza turibdi. Zapaskalari ham yangi ekan. Mana qiziqsalaring. Qayerdagi aka mashin? Qani egasi anotami? Telefoningiz necha aka? 90lik 252 05-25 variant kreditlari ham bormi? Avtokreditga chiqaramiz. Faqat avtokreditga bo'lsa chiqarib beramiz deydi aka. 7200 bo'lish aka. Mana qayerda Begotdanmi? Begotdi mashinasi o'tadi. Mana bu yerda ozgincha miyatining nechasi bor ekan, necha u bilinmaydi. Mokri asfalt so'ragan bolalar bor edi, qiziqsalang, mana Mokri asfalt. Nexia 2 2016 yil o'rtoqlar. Nexia 2 o'rtoqlar mana. 2014 dan ana. Faqat kapot krilovda kraska bor ekan. Balon holatlari ham pakka yaxshi. Xo'p, 1.6 donsa bu. 5 konsener, rullar gidravlik, gazlari bor.
Mana shu yerda kraskasi bor ekan, mana shuncha joyda. Ustida kapot bilan issiq qilingan ekan. Xullas suyaklari butun, balonlari o'rtacha. Oynalar tanirib qilingan, vitrinalargacha qo'yib qo'yishim oldim. Hop, oynalar elektron emas, ruchkaga ko'tariladigan. Chiqollar yaxshi, mana zo'r sedinkalar. Chiqollarni qo'yib qo'yibdi, rezinka poliklar. Ochildimi, qarang? Hazır. Tugatolayik şunu. Hop. Gaz balonları üstelik bize gerek ya bu. Üstelik demir metanı var. Demkarat külüç. Yani şu joy en kızık joy değil mi? Endi boşlap tügüllegen. Zapaskaları geçen bağırma aşkına. Zor. Aka bu kaç yürgen? 380 mi yürgen? Halal ha? Halal. 380. Öz izdikin maşını ya trikçi değil mi? Ha, ne çıpıl deyip 6800. Kami var mı bu oluşu mu? Kametir biraz. Kametir biraz. Variant bir kip arenda? Gelişe uğrası mı? Ya nakken nakke. Telefonunuz? 91'lik. 91'lik kodu bilen? 686. 686. 1476. 1476 ki alakayı şahıslar. Kapot kırılı fakat aldı da kreske var. Arkalardan işlerse ne bu megen ha? Özü u ne megen kılın ya? Udar yemegen megen? Ya o şey. Yaşı. Bana vitrafileri tayyor. Çikolları diyeyim zorunu koyun eken sürekini. Tarihçiliğimiz, dekhançilik. Neyse ikimiz 2014 yıl. Kızıksaların alakayı çıkarsa fakat nakit kesi otomunu deyip durdurken bana. Dostlar bana Nexia 2 Gülistan'dan 2014 yıl. Deyip durdurken. Bir altı donsakken. Gazları var, rol hidrolik, süper eken. Bana kondisyonerlere geçen. Bana onlar yakışma akümülatı mı? Çok da. Gazları var. Neşterlik miydi? Yüzterlik mi? Yüzterlik de bir miydi? Bana 2014 eken. Kaça yürüyen eken? 275 mi? 275 mi kurabek? Nargın kaçaydı? 7 mi? 7200 gelişen. Ha 7200 gelişen diyen cahayı bor. Eke nömerini hemen girip tuttum bana. Yanlarını alalımız. Balon halatları yiyem. Ortaya çakal attı bana. Manaş kırılıyor da kreske bu arada. Manandaki petno bu. Özü ben üçte sen bildi tuttu. Naşerilerde ben şimdi çekip. İki karşı petno çası var. Genk. Bana onu diyen var mı? Bunda yok ha? Fakat şu. Ha fakat bana bu. Kalkan cahayı radnoy taza. Ha manaları nümerden kop koyduk. Power atı yanan gen. Sizinle lasetti koyul gene. Ama mikrofonda çok gerek de. Hop, audio sistemlerimi işlep tuttum. Pioneer. Rol mağlubun iki. Probeylerini ettik. Rezinki polikleri bor. Bagajdan basıp alın efendim. Yine. Ha. Arka balon. Ba, şu kadar egen de. Hop, ortalar. Bana. Arka halatları zenginip çirip gitmeyken. Zapas giyem. Dişleri zor durup gitti. Zengin. Damgaratı yok gene. Ha, temir metan gazda aytdik ustalik. Mana orqa qolatlari toza turibdi. Tomigacha shunkasi bor. Ha. Mana. Tomlargacha shunkasi bor. 7200 kelishadigan joy. Variant vitiblari ham bormi aka buni yo'qmi? Naqdga telefon nomer 97 kodi bilan 275 5007. 5007. Naqd bo'lsa telefon qilasizlar bolalar, variant vitib arendalari yo'q. 7300 dan o'tib beramiz deyapti aka. Bitta narsa oldi 10 kirloda ozgincha 2 qarish petnochasi bor. Qolgan joylari mana shu top toza radnoy Nexia 2 mis. Taksi paksi qilmagan. Faqat magazinga minilgan o'zlarining mashinasi, tirikchilik emas, dehqonchilik. Nexia 2 lardan bo'lsa. Aka bozoringiz bo'lsin. Xo'p o'rtoqlar, yana Nexia 2 lardan olyapmiz. Mana Nexia 2 so'ragan podpischilar, obunachilarimiz bor edi. O'rtoqlar 2010 yilgi Nexia 2 mis. Motorlar ochilganmi aka yo'qmi? Kecha yozdi bugun. Motor qilgansiz yozda. Moy yemaydi. Ha, super ekanda kondisionerlar ishlaydi. Rullar gidravlik, gazlari bor. Xo'p, motor moy yemaydi deyapti aka. Xarajati yo'q demak, motorlar. Kraskachi aka. Kapot 10 kilo bor. Faqat ekiluvdi. Daraxtga tushgan. Obbo. Ha, kirlo, mana kirlo bilan kapotda kraska bor edi, faqat daraxtga tushgan ekan aka. Qildirib olgan ekan. Atak avariya bo'lmagan mashina. Balon holatlari yangi mashinani. Mende çaka çukaları var, o ince bilinmeydi, kreske kılınmagan. Labu oylarını taza tuttu bana. Radman oynaları tayna röfke kılınmagan. Afşikalarını yana kıldır koydu bana. Çikolları takılgen, rezinke polik, lilonun polik. Audio sistemler radman yozun iki. Bana şu. Nexia 2 mis. 5000 kaç edildi zaka bunlar? 5500 kamı bu. Variant bir ki variant da? Yok. Telefonunuz? 88 kodu bilan 901 0105. Bagajni ham bir ko'rsatib. Uzoqda bozor ekan. Kaltami deb.
Orqa bagaj holatlarini ham ko'rsatib boramiz mana. Orqa oynasi tonirovka qilingan ekan, lekin ja anaqa qilibdi-da mashinani tonirovkasini. Xo'p, istalik temir metan. Orqa holatlari ham zanglangan, ozgincha zapaskalari bor. Damkaratlari, kulishlari yo'q ekan. 5500 deb tutdi aka. Kutlari bor. Mana. Qiziqsalaring, aloqaga chiqsangiz, mana shu 5,5 ming dollar. 2010-yil. Variant bitgan bo'lamanki, faqat naqdgan. Naqdga bo'lsa telefon qilasizlar ekan o'rtoqlar, mana shu. Gulistondanmi, qayerdanmi, Jizzaxdanmi? Zominni mashinasi o'rtoqlar. Kechirar mana, aziz obunachilar, davom etyapmiz. Nexia 2 2012 ekan. Kraska bo'lgan mashina. Kraska to'liq qilinganmi? Ha, kapot kirli, ikkita eshikda bor, xolos. Ha, suyagi butun, ha demak aka. Suyagi o'tmaganmi? Yo'q. Sons gibrid motor, konditsionerlar ishlaydi-da? Ishlaydi. Rullar gidravlik, gazlari bor. 100 talikmi metan? Ha, 100 talik. Mana oldi 3 litr dedingmi, nima mana o'sin? Almashganmi bu? Ha, 2012 mana. Xo'p. Kapot kirli, ikkita eshikda. Balonlari zo'r. Archa balonlardan qo'yib qo'yibdi-ku, mana hozir moda bo'lgan. Yaxshi paket. Doro yaxshi bo'lsa. Ha, narxini qancha aytayapsiz aka buni? 6200 kami bor. Oynalar elektronni ko'tariladigandan, sidinalari mana o'ziniki radnoy turibdi, chiqib qo'yib olasizlar, avto sistemalar. Probeg qancha buni? 345. 345 ming probegda ekan. Mana oynalari tonirovka qilingan, orqasi ham, yoni ham. Aka, mashina yaxshi lekin holat. Metallika svet, 100 talik metan temir. Mana 100 talik temir metan zapaskalari ham bor. Mana orqa holatlari ham zanglagan joyiga ozginagina nima sif qo'ygan. Zapaskalar ham yangi. 2012-yil. Mana 6200 degan. Dehqonchilik mana. Telefoningiz necha aka? 99. 99 kodi bilan? 476. 476? 88 89. 88 89, ha? Variant eshiklari ham bormi yo faqat naqd? Naqd ekan. Gulistondagi mashina? Ha, Guliston mahallasi. Ha, o'zimizning Guliston mana mahalladan aloqaga chiqasizlar, ishchi faqat naqd bo'lsa telefon qila olasizlar ekan. 6300 kam bor, ha? Mana. Nexia haydab ko'rib, ko'raverasiz o'rtoqlar. Xo'p, o'rtoq aziz obunachilar, mana Nexia so'raganlarga faqat Nexialar olyapmiz. Ikkilaridan, birlaridan 2010-yil ekan mana Nexiamiz. Ikkita krilosda kraska bor deb turibdi akalar. Atlanta akkumulyator yangi. Xo'p, 5 konditsioner chiqqani, rullar gidravligi desidan. Sons tramblyor motori. Bu ham qilinganmi aka motor yo'q? Qilinmagan. Nima qilingan? Sons tramblyor o'zi zavodskiy. Zavodskiy ochilganmi yo'qmi deyapman-da shu. Yo, motor endi bir marta ochilgan. Ha, moy yemaydimi? Yo'q, tomchi emas, zakon. Motor xadovoylarichi? Yo, zo'r xadovoylar. Tiq etmaydi. Xadovoylari motorlarda xarajat yo'q ekan. Mana kirlo bilan oldi kirloda 5,5 ming deyapsa? 5,5 so'rayapman. Qami bor. Kelishasiz. Variantli kitlar? Yo'q, shtirga. Faqat naqd chiqdi sanaysizlar, kelishiladigan joyi bor. Mana shunday esa ikkimiz salonlarni ham ko'rsatamiz. Elektron oyna ko'tariladi. Sidinalar chiqib qo'yilgan. Audio sistemalari i torpedaga ham chiqib qo'yildi. Qo'yilgan faralariga. Mana oyoqdagi? Yo, oldi faralariga. Ha, LED. Mana bu yerda ham bor ekan-ku. Ha, bu yerda ham bor. Oyoqdagi. Qancha yurgan? 5 kun. 5 kun yurgan. Ha, vitrajlargacha qo'yib qo'yib, oynalar tonirovka qilingan. Orqa holatlari. Bu o'zlaringizning mashinalaringiz-a? Dehqonchilik. Gazlari 100 talik metan bo'lsa kerak. 90 mi bu? Ha, 90 talik temir metan ekan mana. Tankanat kulishlari bor. Ha, orqa holatlari, zapaskalar sal-sal zanglagan endi, hamma Nexia'da bor. Mana. Qiziqsalaring bolalar nomeri. Nechchi nomer yozamiz telefon nomeri? Siznikini yozamiz, ishlaydiganini mening. Aha, nomer. Agar nomerini ham kelishib qolsa nima bo'ladi? Beraveramiz nomerini. Nomerini ham yozishni kelishib qolasizlar. 97-lik. 97-lik? 442. 442? 93-00. 93-00. Guliston shahridagi mashina. Shirin shahar. Ha, Shirin shahardan mashina. Mana, o'rtoqlar, qiziqsalaring telefonga chiqasizlar. Faqat naqdga chiqdir sanasidan kelishadigan joyi bor o'rtoqlar. Mana shu Nexia.